Assalomu alaykum. Mana biz Yoshlik mahallasi Do'stlik ko'chasida yashaymiz. Bizning uyimizning orqasi mana shu ko'rayotgan ariq yo'li oqib o'tadi. Mana danni moment mana ko'ryapsizlarmi hidlarini, suvning rangini ko'ryapsizlarmi mana. Mana bu yerda ham aholi yashaydi. Mana bu yerda ham aholi yashaydi. Biz endi mahallaga murojaat qildik bu borasida ko'p marta. Endi mahalla ham chora ko'rdi, lekin baribir shu ahvol. O'shani bir o'zingizlar kelib, o'sha tegishli idoralarga anaqa qilib o'zingizlarga bir ko'rib ketsanglar bo'lardi. Hozir danim ham juda ham hidi yomon. Bu aholi vashshe mana har xil уже kattalar bor, yoshlar даже hovliga chiqib o'tirish ham nafas olib bo'lmaydi umuman. Mana ko'ringlar o'zingizlar mana. Qayerdan kelyapti, nima buni hech kim bilmaydi, hech kim tagiga yetolmayapti buni. Xo'sh, bugun 14-yanvar 2026-yil. Iltimos shunga chora ko'rsanglar. Rahmat oldindan.